Mevaringizni olgan ketdi bog'chadan. Shu belim yomon og'riyapti-da. Anqallamang, anqallamang menga. Hech narsaga намёк qilmang. Men pulim yo'q, men sizlar olayotgan bo'ptimi? Bas. Ha, biz pastmiz, siz haligi nimasiz? Haligi eng oliy irqsiz siz. Xotinim bo'lganda shu kunlarga qolmasdim. Va uvillamang, vanaga kirib ol, uvillamang menga. O'zi o'tgan safar britvamni ishlatib qo'yibsiz. Lekin mo'ylovsiz turibdi. Gantofkamni oldim. Обедga ovqat bor. Bor. Tuxum sho'rva bor, ichasiz? Yeysiz, ichasiz, britva ishlatasiz, ketasiz. Odam qatoriga yuravermang bunaqa bir foydangiz tegsa, bir odamlar qaynotasiga o'xshab bir biznes qilishimga yordam bering, bankdan bir 100 million, 200 million bir kredit olib bering. Ya hech nima qilmadimmi? O'tgan safar uyga borib 43 ta gap o'tim.